Bir pari paykar g'ami oshufta hol etmish meni. Elga ahvolim demakdin gungulol etmish meni. Men havoyini neton ko'rguzsalar bir-birga kim, egma qoshing fikri andoq kim hilol etmish meni. Oshkor etmas edim ishqin vali o'tgan kecha, boda zo'r aylab yig'i bee'tidol etmish meni. Yor ko'yi ichra kim tufroq ila teng bo'lmisham, ishq g'avg'osi bu yangliq poymol etmish meni. To tanimg'a o't tutashmish barqdekdur hayatim, furqating to zafdin andoqki nol etmish meni. O't solur men ohila olamg'a men kim, zuhd kim, zohidi afsurda oyo ne xayol etmish meni. Dasht vahshig'a anis o'lsam Navoiydek netong, ul pari savdosi chun Majnun misol etmish meni. Alisher Navoiy.